Iroqdagi Fly Irbil aviashirkatining samolyoti Dushanbe shahri aeroportiga kelib qo'ndi. Bu uchoqda tojik bolalar Iroqdan Tojikistonga olib kelindi. Birinchi bo'lib Tojikistonning Iroq va Kuvaytdagi elchisi Zubaydulla Zubaydzoda ikki o'g'il bolani qo'llaridan tutib zinalardan tushib keldi. این هواپیما بیش از 80 کودک تاجیک را از عراق به تاجیکستان آورد. اشبو عملیات 80 دان آرتق بالا عراق دان تاجیکستان گه آلیب کلند. بالالر نین اکثر نین آتالر. عراق دایی اشید گروه گه خوشلگلر و حلاق بلگلر. کوب بالالر نین آنالر عراق سودلر حکوملر گه کره قماقلر گه تشلنگن. بو تاجیکستان حکومت نین عراق دان وطنی گه آلیب کلگن تاجیک بالالرنینگ دستلبکی کتت گروه در. از عراق به تاجیکستان برمیگرداند. آلیب کلینگن بالالرنینگ یاشلاری بردن 16 یاشگچه. اولر یا آنالری بلن عراق بارب قالشکن یا که عراق ده تولگنلر. بالالرنی پایتخت دوشنبه یقیندگی ورزاب مسکنگه جایلشتریشگه قرار قلنده. البته تمامی تدبیرها Tojikistonning bolalar huquqlari bo'yicha vakilasi Rajab Moh Habibulla Zoda aytishicha, davlatning mas'ul idoralari bolalarning salomatligi haqida g'amxo'rlikni, zarur ijtimoiy muhofaza masalalarini o'z zimmalariga oladilar. Bolalarning tahsilini ham davlat o'z bo'yniga olishi xabar qilindi. Tojikiston Tashqi ishlar vazirligi xabar qilishicha, tojikistonlik bolalarning Iroqdan olib kelinishi Tojikiston Iroq va Kuvayt tashqi ishlar vazirliklari BMTning UNICEF tashkiloti o'rtasidagi hamkorlikning natijasi bo'lgan. Bu Iroqda bolalarning onalari bilan xayrlashuv lahzalari. Bu yerda 43 ona qoldi. Ularning millati tojik va o'zbek bo'lib, farzandlarining Tojikistonga olib ketilishiga rozilik berganlar. Rasmiylarga ko'ra Bolalarni Tojikistonga qaytarish masalasi bir yildan ziyod muhokama qilingan. O'tgan yili 6 go'dak Iroqdan Tojikistonga olib kelingan edi. Iroqdagi Tojikiston elchixonasiga ko'ra, yana 5 bolaning DNK tekshiruvlari ota-onasining Tojikistonlik ekanini tasdiqlamagan. Tojikiston rasmiylariga ko'ra, mingdan ortiq Tojikiston fuqarosi xorijdagi IShID singari jangari guruhlarga borib qo'shilganlar. Tojik rasmiylarining aytishlaricha, Iroq va Suriyada qurolli guruhlarga qo'shilgan tojikistonlik ota-onalarining farzandlarini Tojikistonga olib kelish yana davom etadi.